Assalomu alaykum, qadrli dasturchilar. Bugungi darsimizda sizlar bilan biz if shart operatori bilan tanishamiz. Demak, qolgan dasturlashtirishlarda ko'rgan bo'lsangizlar kerak. Bu o'zi bu kursimiz, ya'ni C sharp bu darsliklari qolgan dasturlashtirishlarni, boshqa dasturlashtirishlarni bilmagan holda o'rgan bilmasa, bilmaganlar uchun o'rganish uchun mo'ljallangan. Shuning uchun shu hamma mavzusini noldan o'rgatishga harakat qilyapman. Masalan, C++ bilgan odam bo'lsa, C++ yaxshi, masalan, C++ dasturlashini yaxshi bilgan bolalar uchun bir yangi yaqinda videomiz chiqadi, 1,5-2 soatlik. 2 soat ichida C# dasturlashini ko'rib chiqish imkoniyatiga ega bo'ladilar ular. Chunki C++ va C# dasturlashlari juda bir-biriga yaqin. No, hammasi C tillari hammasi bir-biriga yaqin. Sintaksisini ko'rib chiqish bilan kifoyalanadi, ya'ni basicini ko'rib chiqish uchun. Demak, sizlar bilan biz hozir bu kursimiz, demak, C# dasturlashtirishlaridan xabari yo'q va endi dasturlashga kirgan. Matematikasi va ingliz tilisi yaxshi bolalar uchun mo'ljallangan, demak. Demak, if shart operatori. If nima degan? If inglizchadan tarjima qilganda agar degan ma'noni bildiradi. Bilasizlar, agar degan ma'noni bildiradi. Dasturda ba'zi joylarda biz ba'zan shunaqa narsalarga to'xtalib qolamiz. Masalan, a sonini ekranga chiqarishda kerak bo'ladi. Qanaqadir shart bajarilsa, ya'ni a soni musbat, ya'ni 0 dan katta bo'lsa ekranga chiqarsin. Bo'lmasa ekranga chiqarmasin, yoki juft bo'lsa ekranga chiqarsin, bo'lmasam chiqarmasin. Yoki bitta kiritilgan sonni, masalan 3 kiritsak, 3 ni toq yoki juftligini aniqlab beruvchi programma tuzish kerak. Buning uchun biz if shart operatoridan foydalanamiz. Demak, uni ishlatish qanaqa bo'ladi? Ya'ni if ni strukturasi, mana if desak, mana o'zini C# dasturlashtirishning kalit so'zi bo'lganligi tufayli if deb yozsak, o'sha rangi o'zgaryapti. Royal blue'ga o'zgaryapti. Mana if agar, xo'sh, bu yerga shart beriladi. Qals ichida shart, qanaqadir shart bajarilsa ifodani, qanaqadir ifodani bajargan. Mana. Ya'ni agar qanaqadir shart bajarilsa, qaysidir bitta narsani, mashqni bajarsa, komandani bajarsa. Tushunarli. Bu commentga olib qo'yamiz. Bu ifni strukturasi. Bizga kerak bo'ladi. Agar xo'sh, tur 3 dan katta bo'lsa, konsolga chiqargin. To'g'ri. Tekshiramiz. Mana ko'rdinglar. Ya'ni 4 3 dan katta bo'lsa to'g'ri deyapti. 4 3 dan katta bo'lsa to'g'ri deyapti. Endi xo'sh, yana bir ifni ikkinchi ko'rinishi bor. U qanaqa? U to'liq sharti, to'liq ko'rinishi, to'liq struktura. U qanaqa bo'ladi? Agar shart bajarilsa, ifoda 1 ni bajar. Agar shart bajarilmasa, aks holda, mana else degan aks holda degan. Bu bitta ish tugadi, to'g'rimi? Nuqta virgul. Aks holda ifoda 2 ni bajar. Tushunarli. Agar shart bajarilsa, ifoda 1 ni bajar, aks holda ifoda 2 ni bajar. Biz shu struktura bo'yicha ish qilamiz. Xo'p. Agar 4 3 dan katta bo'lsa, ifoda 1 ni bajar. Ifoda 1 bu to'g'ri degan so'zni ekranga chiqarish. Aks holda, console.write noto'g'ri. Tushunarli. Console.write noto'g'ri. Endi ishga tushiramiz. To'g'ri. Ha, bizda qanaqadir qavs qolib ketdi deyapti. Qayerda qolib ketdi? Tushunmadim.
holda console.write right noto'g'ri. Noto'g'ri. Ha, bu yerga qav so'rabdi. Bu qav menimcha kerak emas. Qav kerak emas. Qavni sizlarga boshqa tushuntirib beraman. Shartni o'zgartiramiz. Kichkina. Katta bo'lsa to'g'ri. Xolda noto'g'ri. Ya'ni 4 3 dan kichkina bo'lsa to'g'ri chiqaradi, bo'lmasa noto'g'ri chiqaradi. Mana noto'g'ri degan. Ko'rdinglar-a? Xo'sh, shartni almashtirsak. To'g'ri. Tushunarli-a? Demak, dasturimiz tushunarli. Endi shart 3-chi shakli bor. 3-chi shakli bu juda ham murakkab shakli, ya'ni agar shart bajarilsa, shart bajarilsa ifoda birini bajar. Ifoda birini bajar, tushunarli. Ifoda birini bajar. Ifoda birini bajar. Aks holda ifoda 2 ni bajarish kerak edi. Yo'q, ifoda 2 ni bajarma. Shu ifoda 2 ni bajarishda ham bitta shart bo'lsin. Uni ham o'zidan o'zi chiqarmagin deyapti. Shart 2. Shart 2, ya'ni ifoda 2. Keyin aks holda ifoda 3. Mana. Tushunarli. Ya'ni bu shart bajarilsa ifoda 1 ni chiqar. Aks holda yana bir qanaqadir bunaqa bo'lsa, qaysidir shart 2 bajarilsa ifoda 2 ni bajar. Undan keyin bo'lmay qolsa bu ifoda 3 ni bajaradi. Ifoda 3 ni bajaradi. Tushunarligi. Kelinglar bu 4 va 3 ni o'zimiz ekrandan kiritadigan qilamiz. Ya'ni int. Xo'p, biz kiritilgan sonni manfiy, musbat yoki 0 ga tengligini aniqlovchi dastur tuzamiz. Agar mana a int a ani konsoldan o'qiymiz. Ya'ni int to'chga parse qilamiz. Bo'lmasa parse console.readline. Mana tushunarli. Xo'sh, bu a soni, endi b soni. int.parse console.readline. Hop, endi bu yerda shart beramiz. Agar b a b dan katta bo'lsa, konsolga to'g'ri degan narsani chiqar. Aks holda bu buni o'chiramizdi. Endi bizda boshqacharoq misol edi, ya'ni sonni musbat yoki manfiyligini aniqlovchi. Bizga demak b kerak emas ekan, b ni nechta qilsam ochcha kerak emas bu. Agar hop a 0 dan katta bo'lsa, to'g'rimi? A 0 dan katta bo'lsa, konsolga yozgin. Ya'ni nima bo'ladi? Musbat. 0 dan katta bo'lsa musbat bo'ladi, to'g'rimi? Musbat. Aks holda qilib qo'yib, agar mana aks holda desak, xo'sh, nima bo'ladi? Console.write bizda 3 xil holat bo'lishi mumkin-da, 0 dan katta, 0 dan kichkina va 0 ga teng holatda bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz hozir shunchaki aks holda deb bera olmaymiz. Chunki 0 dan katta bo'lsa musbat dedik. Endi qolgan holatlarga manfiy degan narsa chiqarib ber demaymiz-da. Chunki qolgan holatlarda o'zi 0 dan kichkina holat bor, keyin 0 ga teng holat bor. Shuning uchun bu yerda aks holda deb turib, aks holda ham shart beramiz. Agar a 0 ga teng bo'lsa, ya'ni teng bo'lsa, hop, teng bo'lsa console.write hop 0 ga teng, 0 ga teng, ha? 0 ga teng, keyin aks holda, ya'ni aks holda right, hop, ya'ni bu yerda nima bo'ladi? Manfiy. Mana mana shu misolimiz, shu yozgan kodimiz to'g'ri bo'ladi. Mana o'qib oldik a ni 0 dan katta bo'lsa musbat, aks holda agar else if 0 ga teng bo'lsa 0 ga teng va undan qolgan holatlarga manfiy. Unga ham yozsak bo'ladi, agar
Agar a 0 dan kichkina bo'lsa, manfiy desek bo'laveradi, lekin buni yozishimiz shart emas, chunki o'zi bitta shu holat qoldi. Aks holda desek bo'ladi. Tushunarli. Aks holda desek bo'ladi. Xo'p, manfiy, musbat, manfiy. Tushunarli. Keyin bitta narsani sizlarga ko'rsatmadim. Ya'ni ikkita teng amali, ikkita teng amali bu tengmi, tengmi degan bu so'roq, ya'ni savolga teng shart deb beriladigan narsa. Ya'ni bitta teng bo'lsa, bu o'zlashtirish amali. Ya'ni a teng 5 bo'lsa, a teng 5 bo'lsa, a ga 5 ni o'zlashtiryapmiz. Agar ikkita teng bo'lsa, a 5 ga tengmi degan, a 5 ga tengmi degan. Ya'ni bu bizni so'rayapti, dasturdan so'rashligimiz kerak. Soraslikimiz kerak bo'ladi. Mana hop, endi tekshirib ko'ramiz. A 0 ga teng bo'lsa, tengmi bo'lsa, mana 5. Nima bo'lyapti? Konsol.py